Assalomu alaykum azizlar. Mendan direktga savol kelgan ekan. Qanaqa kitoblarni o'qigan ma'qul? Agar siz biznesmen bo'lmoqchi bo'lsangiz yoki hayotga yangi qadam tashlamoqchi bo'lsangiz va qanaqadir bir ishni ustasi bo'lmoqchi bo'lsangiz, birinchi o'rinda hayotga motivatsiya qiladigan kitoblarni o'qishingizni maslahat beraman. Va bundan tashqari shunaqa videolarni ham tomosha qilishingizni tavsiya qilgan bo'lardim. Va albatta agar inson hayoti davomida motivatsiya 99 kun turar ekan, bu degani 3 oy deganim. Agar siz hayotingiz davomida mana shu motivatsiyani kuchliroq tarzda uzoqroq davom etishini xohlasangiz, albatta xohlardimki, har oy yoki har hafta yoki har kuni motivatsiya beradigan kitoblarni yoki videolarni ko'rishingiz mumkin. Men YouTube'da ko'p video kanallarga obuna bo'lganman. Masalan, F-Factor'da ko'p kuzataman, Najot ta'limi, Ibrohim Gulyamovni kuzatishim mumkin. Va shunga o'xshash motivatsiya beradigan videolar juda ham ko'p. Va siz bu borada biznesni ham, SMM'ni ham, hamma narsani o'rganishingiz mumkin. Yana nima? Eng yaxshi ko'rgan kitobingiz qaysi deb savol berganda, men albatta hech ikkilanmasdan yoshligimdan buyon o'qiydigan Dale Carnegie kitobini har bitta boblarini tavsiya qilgan bo'laman. Va ular juda ham kuchli psixologlar va bundan tashqari Steve Jobsning kitoblarini ham o'qishini maslahat beraman va ularni hayotdagi gapini shu narsani e'tibor qilishlarini xohlardim. Eng yodimda qolgan gaplarim shu $30lik soatni olsang ham $300lik soatni olsang ham u bir xil vaqtni ko'rsatadi. Agar sen $3000lik mashina xarid qilsang ham, $30000lik mashina xarid qilsang ham, u bitta yo'l bilan boradi. Sen biznes klassda uchsang ham, ekonom klassda uchsang ham, agar samolyot pastga qulasa, ikkalasi ham bitta joyga, ya'ni halok bo'lishi mumkin degan juda ham chiroyli jumlalarni keltirgan. Shuning uchun ham men juda ham kuchli psixologlar qatorida albatta hayotga bo'lgan motivatsiya seni uyg'otish maqsadida Steve Jobsning kitoblarini ham tavsiya qilaman. Va albatta Robin Sharmaning kitoblarini ham o'qishingizni maslahat beragan bo'lardim, chunki bular juda ham kuchli psixologlar va albatta, ya'ni shaxsiy hayotda o'zingizni o'rningizga ega bo'lmoqchi bo'lishingizda ham katta turtki beradigan kitoblar. Asosan men boshqa internet foydalanuvchilardan shu narsani iltimos qilgan bo'lardim. Agar siz hayotda qanaqadir bir maqsad qo'ymoqchi bo'lsangiz yoki qanaqadir bir reja tuzmoqchi bo'lsangiz, albatta keraksiz videolarni ko'rgandan foyda yo'q. Eng asosiysi shu internetga YouTube'ga post bersangiz, o'sha narsalar chiqib keladi. Masalan, qiziqarli bir biznes pul topish yoki marketing, marketolog, biznesni boshqarish, qanday qilib pul topish degan anaqa jumlalarni qo'ysangiz, o'z-o'zidan YouTube'da bu haqda juda ham ko'p ma'lumotlar bor. Va maslahat berardim, hamma o'zini shaxsiy biznesini ochishini va hayotga bo'lgan ishonchi, ya'ni o'ziga bo'lgan ishonchini yuqori pog'onaga olib chiqishni xohlardim. Hamma o'zini hayot ya'ni shaxsiy hayotini to'g'ri yo'lga tushirishda motivatsiya kamlik qiladi. Kimnidir gapi turtki bo'lishi mumkin, yana qaysidir bir kuchli iroda hosil kelishi mumkin yoki qaysidir odamlarni yomon gapi sababchi bo'lishi mumkin. O'shaning uchun ham sizlarni yaxshi gapinglar ham, yomon gapinglar ham odamni yaxshi yo'lga ham, yomon yo'lga yetaklashi mumkin. Shuning uchun men tavsiya qilgan bo'lardim va sizlarga o'sha narsani maslahat bergan bo'lardim. Hayotingiz davomida ko'proq kitob o'qishingizni maslahat beraman va albatta Allohdan so'rasanglar, o'sha o'zingizlarning maqsadingizga erishishda katta zamin yaratishda xizmati katta. Har doim buning uchun duoda bo'lishingizni so'rab qo'ygan bo'lardim. Va albatta hammaga rahmat. Biz sekin astalik bilan sizlarga SMM hamda marketing kurslari haqida va biznes planlar haqida so'z yuritib boshlaymiz. Hozircha esa amal qilinglar.